Sun'iy intellekt dasturchilar o'rnini bosa oladimi? Bu shu sun'iy intellekt paydo mavzusi paydo bo'lgandan beri bu savolni hammaga berib chiqamiz. Albatta bosa oladi, bosib bo'lyapti ham. Ko'p o'sha Amerikadagi katta katta kompaniyalar bo'shatib yuboryapti ishchilarini. Nega? Chunki sun'iy intellekt ularni ha, junior dasturchilar, ya'ni oddiy boshlang'ich dasturchilarni ishini AI ulardan yaxshiroq qiladi, masalan. Kodlarni yozadi. Ha, kodlarni yozadi. U unaqa rivojlanib ketgan unaqa yechimlar, Claude Code bor, Cursor bor, o'zi kod yozib beradi sizga. Mana bunaqa, masalan, vazifaga qarab. Ha, shunaqa qilish kerak. Tilda aytsangiz, og'zaki aytsangiz, u yozib beradi. Oldin u narsani, masalan, senior, ya'ni tajribali odam yozadigan bo'lsa, muhim ishlar qolib ketdi. Shuning uchun juniorlarni olib 1000 dollarga ishlatilardi. Hozir endi ular kerak emas. Undan ko'ra 100 dollar yoki 10 dollarga AI olib qo'yamiz, agent, AI agent deyiladi uni. U o'zi coding qiladi. Masalan, man senior sifatida aytishim mumkin, manga mana shu qismini bajarib bergin deb turib yozib qo'ysam, u bajarib beradi. Man bu yoqda muhim Tekshirib ishlar olasiz. qilaverman. Ha, va eng qizig'i, bu tez bajaradi, 10 barobar tez, kerak bo'lsa 100 barobar arzon va ya'ni Va uyga doim ketmaydi. ishlaydi. Ha, 24 soat ishlaydi. Shuni hisobiga biz ko'p aytadigan gap, O'zbekiston ana o'sha hozir boshlang'ich dasturchilarimizni tezda biz kuchli kadrga aylantirmasak, ular, biz bozordan qolib ketamiz va buni hali ko'pchilik ko'rmayapti.